Hozir yangi rahbar keladi. Zo'r kutib olishimiz kerak. Ha, bo'ldi, siz menga qo'yib bering uni. Mana, mana kelib qoldi, mana. Shahzodam, Google yo'lga xush kelibsiz, shahzodam. Sodiq qulingiz Mopalmoman. Kim bu? Maydabon berib yuboringlar. A, xo'jayin, bu ham bizani ishchi. Просто jumon ko'p ko'rib, o'sha zamonga tushib qolgan. Ha, yo'q ey. Mayli, mayli, shular. Molpanmomiding? Shular. Kosimida. Qani, yangi mahsulotlar 3D formatini ko'rsatingchi. Shahzodam, shahzodam. Va nihoyat po'lat qilichi yashash sirini topdim, shahzodam. Molpanmo! Ishlaymizmi, yo'qmi? Yo po'lat po'lat o'ynab o'tiramizmi? Kechiring. Meni jazolang, shahzodam, jazolang. Sani jazolayman, qara. Temir tamg'ani cho'g'da qizdirib, peshonangga bosamiz. Hazillashdim, oyligingdan kesamiz. Rahmat, shahzodam, rahmat. Shahzodam, shahzodam, shahzodam. E, shahzodamni xijolat qilaverma, u to'rt qadamda aytgan artist shahzoda. Shahzodam, mana ikkita kasalman. Meni jazolamoqchi bo'lyapti, shahzodam. Meni faqat siz jazolang, shahzodam. Nimaga? Axir rahbarlar jazolaydi-ku, shahzodam. Bo'pti, jazoladim. Bo'p.